Assalomu alaykum. Sizlarga joylarning hajmini topishni, ya'ni necha kubaligini topishni 1 minut ichida o'rgatib qo'yaman inshaalloh. Boshlaylik. Xo'p, odatda ustalarimizga mana bunday paralleliped shaklidagi joylarni hajmini topish kerak bo'ladi. Buni 3 xil o'lchov bo'ladi. Eni, bo'yi va balandligi. Shu jismning hajmini topgan nima qilish kerak desa, shu eni, bo'yi va balandligini bir-biriga ko'paytirib qo'yish kerak. Misol uchun, mana joy 7 metr, mana joy 1 metr u 20 santimetr, ya'ni 1 u 2 metr bo'lsa, bu yer 40 santimetr, ya'ni 0.4 metr bo'ladigan bo'lsa, shu jismning hajmini topish uchun nima qilish kerak? Demak, 7 metr ko'paytirilgan 1 u 2 metr ko'paytirilgan 0.4 metr. Shularni bir-biriga kalkulyatorda ko'paytirib qo'yadigan bo'lsangiz, 3.36 metr kub chiqadi. Ya'ni shu joyning hajmi 3.36 metr kub. Bu yerda siz eng asosiy e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa nima desa, mana bu joy santimetrda o'lchaysizda odatda metrda. Misol uchun 70 santimetr bo'lib qolsa biron joy, shuni metrga o'tkazish uchun 100 ga bo'lib olasiz. 0.7 chiqadi. Keyin shularni ko'paytirasiz, ya'ni metrga o'tkazib olishingiz